Tamaga salom. Men prezident maktabiga bitta talab qorman. Xudo xohlasa, men prezident maktablariga topshiraman. Mana shuning uchun o'zim uyda vatan haqida insho yozdim. Kelinglar o'qib beraman sizlarga. Vatan reja. Birinchisi. Vatan yagona va aziz. Ikkinchisi. Ey go'zal vatanim O'zbekistonim. Uchinchisi. Vatan bitta, ona ham bitta. Vatan yagona bo'lsa ham u aziz. Biz vatansiz hech kimmiz. Biz vatanimizni qadrlashimiz kerak. Chunki biz tinch va baxtli yashaymiz. Musaffo osmon va chiroyli uyqular ko'ramiz. Tinch uxlaymiz. Tunlar esa jim o'tadi. Ey go'zal vatanim O'zbekistonim. O'ylang-chi, biz qanday rivojlanyapmiz? Albatta sharoitlar bo'lgani uchun. Ularni kim yaratayapti bizga? G'urur bilan aytganda Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Vatan bitta, ona ham bitta. Ota-onamiz bitta, vatan ham yagona. Vatanni biz ozoda tutaylikki, u ming yildan keyin ham shunday go'zal va beqiyos bo'lib qolsin. Sher. Ey vatanim O'zbekistonim, uni asragin Parvardigorim. Vatan ham yagona, vatan ham ona. Xayr.